nafaqat ahllarga vafo qilish, ularni azoblariga chidash bilan, balki ularga yaxshilik qilish bilan ham hammamizga o'rnaklar. Musulmon bo'lmaganlarga, mushriklar u ahli kitoblarga yaxshilik qilishda ham Rasululloh akram alayhissalotu vasallam juda oliy namunalarni ko'rsatganlar. Qur'oni Karimda oyat nozil bo'lgan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين الله sizlarni sizlarni diningiz uchun sizlar bilan urushmagan sizlarga qarshi urush qilmagan va sizlarni diyoringizdan yurtingizdan haydab chiqarmagan kishilarga yaxshilik qilishingiz ularga adolatli muomalada bo'lishingizdan qaytarmaydi. Innalloha yuhibbul muqsitin. Alloh adolatli kishilarni yaxshi ko'radi. Ana mana shu shior, mana shu oyat karima musulmonlarning dasturul amali bo'ldi. Ularga yaxshilik qilish, ularga adolatli bo'lish targ'ib qilindi. Bu borada islomning asoslari ajoyib. Rasululloh akram alayhissalotu vasallam nafaqat g'ayridin insonga balki har bir tirik jonga yaxshilik qilishni buyurganlar. Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda Rasululloh akram alayhissalotu vasallam aytdilar: "Bir kishi sahroda ketayotgan edi. Yo'lda bir itning tashnalikdan yerni tili bilan yalayotganini ko'rdi. Haligi itga quduqdan suv olib ichirdi. Alloh uning gunohlarini mag'firat qildi. Uni savoblar bilan siyladi" dedilar. Shunda so'rashdi: "Ey Allohning rasuli, hayvonlarga yaxshilik qilsak ham savob bormi?" Rasululloh akram alayhissalotu vasallam aytdilarki: "Fi kulli kabirin ratbatin ajrun." Har bir hul jigarda, ya'ni har bir jonzotda ajr bor. Mana shu tushuncha, mana shu falsafa musulmonlarni hamisha butun borliqqa yaxshilik qilishga undab kelgan. Asmo roziyallohu anha, Abu Bakr roziyallohu anhuning qizlari. Madinada edilar, sulh tuzildi, sulhdan keyin onalari keldi. Asmo roziyallohu anhaning onalari keldi, Makkadan keldi, musulmon emas, mushrika. Rasululloh akram alayhissalotu vasallamning huzurlariga kelib: "Ya Rasululloh, onam kelibdi. Mendan yaxshilik istaydi. Men unga yaxshilik qilayinmi?" deb so'radilar. Rasululloh akram alayhissalotu vasallam: "Na'am, siliha" dedilar. Ya'ni silay rahim qil unga. Ha, unga silay rahim qil dedilar. Yana bir ajoyib ma'lumotni biz Imomi Saraxsiyning Siyar kitoblarida ko'ramiz. Aytadilarki, Rasululloh akram alayhissalotu vasallam Makkada qahatchilik bo'lgan yillari, Makka ahli qahatchilikdan aziyat chekib, odamlar halok bo'la yozgan kezlarda bir qancha tilla pul hadya qilgan ekanlar, yuborgan ekanlar. Abu Sufyon bilan Safvonga yuborgan ekanlar. Va aytgan ekanlarki, faqirlarga tarqatib yubor. Abu Sufyon olib uni o'sha makkalik kambag'allarga tarqatgan. Vaholanki o'sha vaqtda makkalik o'sha kambag'allar mushrik bo'lgan. Ana Rasululloh akram alayhissalotu vasallamning ularga qilgan yaxshiliklari. Bir kuni Hazrati Umar roziyallohu anhu Rasululloh akram alayhissalotu vasallamga aytdiki, Sahih Buxoriyda keladi bu hadis: "Ey Allohning rasuli, men bozorda ko'rdim bir ajoyib xulla bor ekan. Nihoyatda chiroyli, o'tardi xullasi deydi, ipak ekan. Ipakdan asosiy qismi. Shundan bitta olsangiz u juma kunlarida, keyin delegatsiyalar, mehmonlar kelganda kiyib tursangiz chiroyli bo'lardi" dedi. Shunda Rasululloh akram alayhissalotu vasallam: "Ey Umar, bilmaysanmi, uni dunyoda kiygan oxiratda benasib qoladi. Ya'ni u ipak. Bu dunyoda kiygan odam oxiratda benasib qoladi" dedilar. Keyin oradan bir muddat o'tib, xuddi o'sha xulladan Hazrat Umarga hadya qildilar. Hazrat Umar hayron bo'ldi. "Ey Allohning rasuli, siz xulla haqida, u torit xullasi haqida aytganingizni aytdingiz. Endi bunga buni menga hadya qilganingiz qanaqasi bo'ldi?" deganda
Muzat Aleyhisselam aytdilarki, men senga uni kiy deb hadya qilayotganim yo'q. Bir narsa qilarsan dedilar. Keyin Hazrat Umar aytdilarki, yo Rasululloh, men o'sha xullani Makkadagi mushrik ukamga hadya qildim. Dedilar. Rasululloh akram alayhissalotu vasallam buni ma'qulladilar. Ya'ni sunnat, taqridi sunnat bo'ldiki, mushrik ukasiga ularga u musulmon emas, harom emas, unga hadya qilganini Rasululloh akram alayhissalotu vasallam taqrir qildilar. Ya'ni bu Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning o'sha g'ayridin boshqalarga muruvvat qilishga bo'lgan targ'ibotlari natijasi edi.